Assalomu alaykum, hurmatli qatnashuvchilar. Bugungi uchrashuvimizga xush kelibsizlar. Har doimgidek ijtimoiy tadbirkorlik maktabi shu nodavlat notijorat tashkilotlari vakillari va shu ilg'or yoshlarimiz ijtimoiy sohaga qiziqayotgan bo'lsa va shu ijtimoiy yo'nalishlar bo'yicha turli loyihalar amalga oshirmoqchi bo'layotgan bo'lsa, shu yoshlarni biz taklif qilamiz maktabimizga va bular uchun, ya'ni sizlar uchun har xil mavzularda biz uchrashuvlar tashkil qilamiz. Endi bugungi uchrashuvimiz mavzusi juda ham qiziq. Shu Nodirxon, mana Muhammadqulova bizda rozilik berishdi. Bularni men qo'rqishdan shu Washingtonda uchrashib qoldik. I darrov men aytdim, Nodira, siz biz uchun kerakli odam ekansiz. Shuning uchun sizni taklif qilaylik dedim. Nodira shu UN organizatsiyalarida ish faoliyat olib boradi va shu Farg'onadagi shu katta bitta loyihani program menejerida, loyiha menejeri sifatida faoliyat olib boradi hozirgi kunda. Va Nodira bugungi kunda bizga shu donorlar topish, ya'ni shu xalqaro tashkilotlarda qanday qilib shu bizni nodavlat notijorat tashkilotlarimiz o'zini loyihalari uchun qanaqadir bir grant mablag'larini topishi mumkin, shular haqida bizga ozgina so'zlab beradi. Va xursandmiz Nodirxon sizga so'z berishdan va juda ham chuqur tashakkur bildiraman o'zimni nomimdan va ijtimoiy tadbirkorlik maktab nomidan, chunki bilaman vaqt unaqa ko'p emas edi, lekin rozi bo'ldingiz. Shuning uchun marhamat, ko'proq o'zingiz haqingizda gapirib bermoqchi bo'lsangiz, gapirib bersangiz ham bo'ladi. Mayli, xo'p, rahmat, marhabo opa. Hammaga o'z navbatida men minnatdorchilik bildiraman, chunki hozir ayni payt oila bilan o'tiradigan, o'sha kechki ovqat paytida suhbatlashib diydoriga to'yadigan payt. Ozgina vaqt ajratganingizlar uchun ham tashakkur. Xo'sh, o'zim haqimda yana ozgina bir aytsam agar, nega marhabo opa qiziqib qolganlari sababi ham undan oldin o'zimni tajribam balki yosh tuyularman, lekin yoshim 42 da, xudo xohlasa nasib bo'lsa. Bundan oldin mana 15 yoshda universitetga kirgan bo'lsam agar, Jahon iqtisodi va diplomatiya universitetiga 17 yoshdan boshlab ish faoliyatimni boshlaganman. Birinchi tur firmada o'qishni to'lash uchun, keyinchalik mana o'zbek-yapon o'quv markazi bor, u yerga o'qishga kirgandan keyin MBA deydi, bu biznes yuritish borasida shunaqa dastur bor edi. Uni tugatganimdan keyin JICA, ya'ni Yaponiyani bevosita demak hamkorlik agentligi bor, o'sha yerga ishga taklif qilinganman, chunki yaxshi natijalar bilan tugatgan o'sha talabalarga ular ish taklif qilardi. Undan keyin esa JICA'da yaxshi ishlagandan keyin konsultant edim. Bu yerdan keyin Yaponiya elchixonasiga ishga o'tdim. Yaponiya elchixonasida 5 yil beg'araz inson manfaatlari uchun beg'araz ijtimoiy loyihalarga biz ko'mak beradigan Yaponiya hukumatining dasturi bor edi. O'sha dasturda koordinator bo'lib ishladim. Shu jumladan, demak, ko'pgina vodiy bo'yicha, O'zbekiston bo'yicha qabul qilingan arizalarni ko'rib chiqish, ularni borib ko'rish va qaror qabul qilishda ham qatnashganman. Shuning uchun nimalar muhimligini ham bilaman. Undan keyin esa bevosita BMTda globalni ekologik fond, ya'ni bu dunyo miqyosidagi ekologik masalalarni hal qilishga maqsad hal qilishni maqsad qilib qo'ygan bitta fond bor, u jamg'arma. O'sha jamg'arma qoshida bizda grant dasturlari bor edi. O'sha yerda ham 3 yil o'z faoliyatimni davom ettirganman. Undan keyin esa yana demak orada universitetda dars berganman, maktabda dars berganman, Yaponiya tashqi savdoni rivojlantirish tashkilotiga ham ishga o'tganman. U yerda esa bevosita biznes loyihalarini ko'rib chiqish va Yaponiyaga o'z mahsulotini sotish, eksport qilish uchun bo'lgan biznes loyihalarni ham qo'llab-quvvatlaganmiz. Hozirgi kunda mana BMTda, BMT qoshidagi qo'shma loyiha bor. Birlashgan Millatlar tashkilotining 3 ta agentligi, UNESCO, ko'plarga ma'lum bo'lsa kerak, ular ta'lim va bevosita tarixiy va madaniy masalalar bilan shug'ullanadigan BMTning agentligi. Undan keyin BMTda giyohvandlik va jinoyatchilikka qarshi kurashadigan agentlik bor va BMTning rivojlanish dasturi degan, taraqqiyot dasturi degan agentligi bor. O'sha 3 ta agentlik qo'shilishi Farg'onada
radikalizm yoki yoshlarning noto'g'ri yo'llarga kirib ketishini oldini olish uchun yoshlar uchun biz startup akseleratori o'tkazdik, 4 oylik o'qitish va oxirida kichik grantlar berdik. Balki bir ko'zingizlar tushgan bo'lsa agar, mana bu yerda yana tanish ismlarni ko'rib turibman. Xurshid opani misol uchun yaxshi taniyman, Xurshid opani ikkita loyiha doirasida taniyman. Nodavlat notijorat tashkilotlariga ham grant bermoqchi edik, ammo afsus nodavlat notijorat tashkilotlari faollik ko'rsatishmadi. Ko'rsatganlari orasida esa 4 oy muddat ichida loyihani amalga oshiradigan loyihalar bo'lmadi. Xurshid opa bilan mana hamkorlik qilgandik, o'zim ularga chiqardim, chunki muddatini muddati o'tgandi. Xurshid opa shunaqa loyihangiz bormi deganimda ular ham bir harakat qildilar, lekin loyihaning nima sababdan o'tmagani hozir sizlarga loyihalar to'g'risida gapirganimda o'shanda ham gapirib o'taman. Xo'p. Almashishga tajribam katta, yetarli. Shuning uchun kelinglar, hozir men bevosita o'sha prezentatsiyamni boshlasam. Loyiha bilan g'oyani farqi bor. Biz ko'pincha bevosita bizga grantga topshiradigan tashkilotlar yoki jismoniy shaxslardan loyiha bilan g'oyani orasida farq bor yo'qligini bilmaydiganlar ko'p bo'lar ekan. G'oya bu sizni fikringiz. Shunday bir sizga fikr keldiki, qandaydir masalani hal qilmoqchisiz. Lekin uni bevosita qog'ozga tushirib yoki o'sha kompyuterga hujjat sifatida kiritib, uning o'zini nima desa bo'ladi? Nimalar bo'lish kerakda? Sxemasi bo'lish kerak. Ya'ni muammo, o'sha muammoni kelib chiqishi, undan keyin siz unga taklif berishingiz yechimini topganingizda uni taklif berishingiz, uni necha pulga aylanishi, kimlar uni ustida ishlashi, qaysi hududda amalga oshirilishi, nechta odamga o'sha loyihadan foyda tegishi, kimlar bunga jalb qilinishi, agar boshqa tomonlar ham qatnashadigan bo'lsa, mana shu kabi o'sha tarkibiy qismlar aynan loyihada bo'ladi. G'oya qismi u faqatgina boshida bo'ladi, keyin uni loyiha darajasigacha biz rivojlantirishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni mana bu yerda o'z so'zlarim bilan sizlarga bir tavsif berishga harakat qildim. Loyiha bu inson, soha, hudud yoki jamiyat miqyosida mavjud masala yoki muammoni hal qilishga qaratilgan harakatlar va kutilayotgan natijalar aks ettirilgan reja. Natijalarni albatta baholay olish mumkin bo'ladigan natijalar bo'lish kerak. Misol uchun, natijada hayot yaxshilandi. Bu natija emas. Natijada mana shuncha ayollar ishga ega bo'ldi yoki mana shuncha odamlar ichimlik suvi bilan ta'minlandi. Ya'ni bevosita hisoblab yoki baholab bo'ladigan natija bo'lish kerak. Qanaqadir mavhum natijalar aksariyat holda kutilgan o'sha grantni berishga bizga imkoniyat bermaydi. Chunki biz ko'p narsani va'da berishimiz mumkin, lekin aynan baholash uchun hisob-kitob qilib, ha, rostdan ham mana shunday natijaga erishildi deyishga bizga aniq sonlar kerak. Xo'p, loyihalarning turlari. Iqtisodiy. Bu bevosita, demak, korxona yoki hududlarni rivojlantirish uchun bo'lishi mumkin. Mana bilasizlar, biznes planga o'xshagan loyihalarda. Undan keyin ijtimoiy. Mana biz hozir ko'pincha ijtimoiy loyihalar to'g'risida gap yuritayapmiz, chunki o'sha Yaponiya elchixonasida ishlaganda bu maktablar, nodavlat notijorat tashkilotlari, kasalxonalar, maxsus qandaydir o'quv yurtlari, ko'z ojizlar uchun yoki karlar uchun yoki mana bizda hozir invalidligi bor deymiz, o'sha odamlar uchun ish o'rinlari yaratish uchun, ya'ni bevosita ma'lum bir guruh aholiga qandaydir ularni hayot tarzini yaxshilash uchun bo'lgan loyihalar ijtimoiy deyiladi. Texnik loyihalar esa bu bilasizlar qandaydir kashfiyot bo'lishi mumkin yoki yangi o'sha Elon Muskga o'xshagan kosmosga o'zi borib, o'zi uchib keladigan, qaytib keladigan raketalar bo'yicha loyiha bo'lishi mumkin. Bu texnik loyiha hisoblanadi. Ta'lim sohasida unda mana o'quv markazi ochish yoki ayollarni yoki ishsizlarni malakasini oshirish. Mana ishchi migrantlar uchun biz Farg'ona viloyatida, keyin Andijon viloyatida va bevosita Namangan viloyatida pilot markazlari ochgandik. U yerda ularga ta'lim berish, ya'ni migratsiyaga ketishdan oldin kerakli ko'nikmalar yoki ma'lumotlarni ulashish bo'yicha o'sha pilot markazlari ham ular ham ta'lim sohasidagi kichik loyihalar hisoblanadi. Investitsion loyiha, endi buni hamma biladi, bu asosan sarmoya olish uchun, ya'ni biznesni yurg'izish yoki mavjud bir joriy qilingan o'sha biznesga qo'shimcha mablag' jalb qilish bo'yicha loyihalar bo'lishi mumkin. Bundan tashqari o'sha atrof muhitni saqlash bo'yicha yoki qandaydir ekologik masala, balki yana mana uylarni hozir
aholi o'tgan yili, undan oldingi yili agarliklarda bo'lsa, uylarni buzish bo'yicha juda ham qarshilik ko'rsatishgandi, unda ham loyiha tayyorlashgandi. Qanday qilib xat yozib, qaysi muassasalarga xatlarni jo'natish kerak, qay matnda bo'lish kerak va o'z manfaatlarini himoya qilish yo'lida qanday harakat qilish kerak degan masalalarga javob beradigan loyihalar ham bo'lgandi. Xo'sh, keyin endi hozir mana bu narsani sal chetga surib qo'yamiz. Moliyalashtirish turlari. Moliyalashtirish turlarida biz va ulardan qay biri sizga to'g'ri kelishini siz o'zingiz faqat belgilab berishingiz mumkin. Misol uchun ko'pincha bo'ladi, ba'zi donorlar so'rashadi, biz pul bersak, siz javobgarlikni o'z bo'yningizga olasiz, lekin sizning manfaatingiz ham bo'lishi kerak. Ya'ni agar siz o'z resurslaringizni, o'z mablag'ingizni ham jalb qilsangiz, siz bunda natijada ko'proq qiziqasiz. Va o'sha loyihangiz amalga oshirilishi uchun siz ko'proq manfaatdor bo'lasiz deyishadi. Ya'ni co-sharing degan so'z bor ingliz tilida, bu sizdan ugina, bizdan bugina degan model bo'ladi. Ba'zi donorlarda esa bunday shart yo'q. Mana aytaylik, Yaponiya elchixonasida bunday shart yo'q edi. Maktablar endi o'z resurslaridan yana loyihaga qo'shishlari shart emas edi. Lekin kasalxonalarda ular, misol uchun, biz olib borilgan katta, mana Toshkentda tekstilning poliklinika deyiladi, endi qisqacha nomi. O'sha poliklinikaga 90 ming dollardan ziyod bo'lgan katta oftalmologik mikroskop berilgandi. Mikroskop emas, uskuna, u ham mikroskop sifatida, ham keyinchalik o'sha davolash uchun bir ikkita nimalar, funksiyalari bor edi. Tantanali ravishda berildi, juda ham katta PR qilindi unga. Lekin 3 yildan keyin borib qarasak, ustini oq choyshab bilan yopib qo'yishibdi. Nimaga bu bunday ishlamayaptimi desak, buni rasxodni materiallari tugab qoldi deyishdi. Ya'ni agarki siz olingan asbob uskunani keyinchalik yurg'izishga mablag'ingiz bo'lmasa, agar bunday grantlarni olishga hatto menimcha harakat qilish kerak emas. Qachonki siz o'z resurslaringiz, ichki resurslaringiz mavjudligini bilib, faqatgina o'sha uskunani olib berishda u yog'ini o'zim tortib ketaman desangiz, shunda topshirish kerak bo'ladi. Shunday vaziyatlar bor, afsuski bundan keyin mana o'sha Yaponiya elchixonasi bunday qimmat o'sha tibbiy uskunalarni bermaydigan bo'ldi. Chunki kasalxonalardan mablag' doimiy ravishda bo'lmaydi. Agar ular, biz aytganday, xozrashyot, ya'ni o'ziga o'zi o'sha pullik xizmatlar ko'rsatmasa, agar ular afsuski mablag'ga ega bo'lmaydi o'sha asbob uskunani keyinchalik ishlatishgan. Xo'p, tashqi resurslarga kelsak, agar bu davlat subsidiyalari bo'lishi mumkin, bilasizlar, davlatimiz ham onda-sonda pul berib turadi, ba'zi o'zini tasarrufdagi tashkilotlarga yoki qandaydir o'sha e'lon qilingan yil bo'lishi mumkin. Mana misol uchun ona va bola yili. Demak, o'sha tashkilotlarda yosh onalar uchun qandaydir loyihalar bo'lsa, agar ular bevosita berishlari mumkin. Yoki yana yoshlar yili bo'ldi. Mana yoshlar bundan foydalanishdi va hokazo. Moliyaviy va nomoliyaviy tashkilotlar. Bu nima degani? Misol uchun O'zbekistonda Jahon banki bor. Yoki aytaylik, xalqaro moliya korporatsiyasi bor. Bu xalqaro tashkilotlar, chet el tashkilotlari hisoblanishadi. Ular biznes loyihalarga pul ajratishadi. Demak, o'sha loyihani o'zini mohiyatdan kelib chiqqan holda u yoki kichik, juda ham kichik foizda bo'lishi mumkin. Льготный кредит yoki льготное финансирование deyiladi. Yoki beg'araz ham bo'lishi mumkin. Lekin bu kamdan kam uchraydi, chunki bu moliyaviy tashkilotlar baribir ozgina bo'lsa ham o'sha manfaat izlaydi. Keyin Osiyo taraqqiyot banki bor. Ular ham bizni O'zbekistonga juda ham ko'p moliyaviy ko'mak ko'rsatishyapti. Kichik loyihalar bilan shug'ullanmaydi, aksariyati katta loyihalar, lekin buni ham inobatga olish kerak. Xo'p. Aholi tomonidan beriladigan mablag'lar, bu sponsorlik deymiz-a. Bevosita, demak, agar bolalar sportini rivojlantirish bo'lsa, kimdir kelib, sport inventar deymiz, o'sha nimalarni berish mumkin. Kaptok deysizmi? Tennis, badmintonlar uchun raketkalarmi? Boshqalar, bular ham aholi tomonidan berilishi mumkin. Mana Amerikada menga bir juda ham qiziq tuyulgan narsada, bularda charity, ya'ni donorlik shu darajada rivojlanganki, o'sha madaniyati. Aholi, misol uchun odam biznesmen bo'ladimi yoki siyosatchi bo'ladimi, ozgina oyligi o'sha oshgandan keyin albatta ular pul berish kerak, donorlik qilish kerak, qayergadir o'sha beg'araz yordam ajratish kerak. Ajratmasa bu xuddi odamgarchilikdan chiqib ketgandek. Mana yana bitta narsani aytaman. Bu yerda think tank degan tashkilotlar bor. Bu nodavlat tashkilotlari. Ular ko'pincha tadqiqotlar qilish yoki davlatga
siyosat yuritish bo'yicha tavsiyalar beradigan nodavlat notijorat tashkilotlari. O'shalardan biriga borgandik. Bir yilda 500 mingta ular sponsorlarga ega ekan. 500 mingta tasavvur qiling. Bizda bunday vaziyat bo'lishi mumkin ham emas. Chunki bizda bu madaniyatni o'zi yo'q. Aholi volontyorlik. Mana misol uchun Sardoba bo'lganda, ha, pul yig'ilishdi, olib borildi. Yoki bironta mana Facebook va Telegram kanallarida muhtoj bo'lgan operatsiyaga yoki uy sharoitlari bo'yicha muhtoj bo'lgan odamlarga bitta-bittadan pul yig'iladi. Lekin mana bunday madaniyat, ya'ni aholi tomonidan bevosita qandaydir maqsadlarda tashkilotlarga pul ajratish bizda juda ham kam uchraydi. Asosan jismoniy shaxslarga moliyaviy ko'mak beriladi. Lekin mana shu madaniyatni rivojlantirish menimcha juda ham yaxshi foyda bo'lardi hammamiz uchun. Chunki ha, endi bu iqtisodiy rivojlanishga ham bog'liq. Chunki Amerika bilan O'zbekiston solishtirib bo'lmaydi. Bu yerdagi aholini endi topish tutishi boshqacharoq. Lekin bularda bitta narsa bor. Bu nimasi bo'ladi? Rag'batlantirish, motivatsiya berish. Bir dollar bersa ham odam unga albatta xat jo'natiladi, elektron pochta orqali bo'lsa ham. Rahmat deb. Va bular ko'pincha o'sha kimki pul bergan bo'lsa, o'sha 500 mingta odamni hammasini ro'yxatni qilib, bittada tashakkur bildirishadi. Bizda biror marta ko'rganmisiz, misol uchun siz vaqtida soliq to'lasangiz yoki qaysidir tashkilotga ko'mak ko'rsatsangiz, sizga sizning ismingiz o'sha sponsorlar sifatida tilga olinsa, bu baribir odamlarni rag'batlantirishga ham bog'liq narsa menimcha. Xo'sh, xorijiy investorlar va muassislar, buni bilasizlar, ular ham albatta ko'p pul beriladi. Aksiyalar, IPO bu initial public offering degan narsa, bu tashkilot oldin davlat tashkiloti yoki oddiy biznes kichkina firma bo'lgan bo'lsa agar, ular rivojlanish uchun mablag' jalb qilish kerak. Bankdan kredit olganda sizda loyihangiz yaxshi tugaydimi yoki kasorga uchraydimi, bankka baribir o'sha pulni qaytarib berishingiz kerak muayyan muddatda va albatta protsentlar bilan. Lekin IPO qilganda siz aksiyalarni chiqarib odamlarga o'sha birja orqali sotasiz yoki tashkilotlarga. Bunda ular ham sizni o'sha xavf-xatarga, misol uchun risklaringizga sherik bo'ladi. Ya'ni agar ishingiz rivojlansa, ular bundan dividend oladi. Agarki ishingiz kasodga uchrasa, demak ular ham sizga o'xshab o'sha pulni yo'qotadi. Bu chet elda juda ham yaxshi rivojlangan mablag' jalb qilish turi. Misol uchun Facebook deysizmi? Yoki ko'pincha mana bu katta ishlab chiqarish zavodlari, fabrikalari, ular rivojlanish uchun mablag' kerak bo'lganda aynan shu IPO'dan foydalanishgan. Chunki bank kreditlari boyaga aytganimdek, bu majburiyat. Ishingiz yurishdimi, yurishmadimi, baribir pulini o'sha nima protsentlari bilan qaytarib berishingiz kerak. Demak, aksiyalarning bevosita o'sha moliyalashtirish turlaridan biri ekanligini hozir tushuntirib o'tdim. Keyin albatta bank kreditlari. Endi bilasizlar, bank kreditlari bizda to manfaat bo'lmasa, bank xodimida berishi qiyinroq bo'ladi. Afsuski, korrupsiya masalasi bizda juda ham dolzarb. Lekin shunda ham bank kreditlaridan foydalansa bo'ladi. Chunki ular bank kreditlari bo'yicha planlar bor. Agar o'sha planni bajarmasa, bank xodimlari yoki bank rahbariyati ham gap eshitadi. Bizda haligacha mana planovaya ekonomika deymiz-ku, sovet davridagi o'sha rejalashtirish. Ya'ni mana bu oyda mana shuncha kredit berishing kerak deb tepadan buyruq tushirilsa, ular majbur berishadi. Endi bundan foydalanib qolganlar bor, foydalanmaydiganlar bor. Lekin bittagina shu nuansi bor. Agar ishingizni sizga beradigan daromadi protsentlarini qoplashga yetsa, shunda albatta olsa bo'ladi buni. Maqsadli beg'araz yordam, grantlar. Biz asosan shu masalada bugun sizlar bilan gap yuritamiz. Bu shundaygina pul berish emas. Qandaydir maqsad uchun, qandaydir muayyan loyiha uchun beg'araz, ya'ni qaytarish sharti bo'lmagan mablag'larni jalb qilish. Xo'sh. Grant olishning asosiy shartlari. Toqqa chiqmasang, dolani qaydi. Jon kuydirmasang, jononi qaydi. Grant olganda eng katta xato shundaki, ko'pincha odamlar bitta arizani o'sha shaklni to'ldiradi. Bo'ldi, men o'zimni bo'ynimdagi vazifani bajardim. Endi ular bajarish kerak, pul berish kerak deb bo'ldi. Kutib o'tirishadi odamlar. Lekin uning orqasidan ozgina yugurishi ham bo'ladi. Qay ma'noda? Hozir gaplashib ko'ramiz. Demak, agar siz loyiha yozayotgan bo'lsangiz, nozikligiga suramiz. Agar siz loyiha yozayotgan bo'lsangiz, iltimos, aniq muammo bo'lishi kerak, ko'rsatilgan bo'lishi kerak. Mana odamlarning yashashi qiyin degan narsa bu aniq muammo emas. Nimadan iborat bu
siz nimayiz, gapingiz. Nimaga asoslanib shunday deyapsiz? Aholining, misol uchun, oylik daromad darajasini ko'rsatish kerak yoki nima sababdan ularda ish yo'qmi yoki ularda misol uchun suv yo'qmi? Nima sababdan siz mana shunday muammoni ilgari surdingiz? Aniq va ravshan qilib ko'rsatish kerak. Misol uchun, maktab yaqin 10 kilometr atrofida bizda o'rta maktab yo'q. Bolalar har kuni 10 kilometr u yoqqa 10 kilometr orqaga qaytib kelishi kerak. Shu sababdan men maktab qurilishiga bag'ishlangan loyiha tayyorlayapman. Muammomiz shundaki, bizda mana bolalar soni mana buncha bo'ldi. Tug'ilish darajasi mana shuncha, ya'ni yaqin 5 yil ichida agar maktab qurilmasa, bizni aholi punktidan odamlar ko'chib ketishni boshlaydi. Mana shu muammo bo'lishi mumkin. Yoki aytaylik, siz qandaydir o'sha ichimlik suvi bo'yicha loyiha bermoqchisiz. Agar ichimlik toza suvi uchun quvur tayyorlanmasa yoki qazilmasa, bizda epidemik holat mana bu darajada yomonlashadi. Yoki mana bizda yilida shuncha kasallar belgilanadi yoki aniqlanadi deb, siz konkret iloji bo'lsa sonlar bilan muammoni tasdiqlab berishingiz kerak bo'ladi. Keyin aniq yechimi. Bu o'sha siz ko'rsatgan muammoni siz taklif qilayotgan yechimingiz borasida. Men mana shu quvurni suv ichimlik suvini demak chiqarish uchun quvur qazishni taklif qilyapman emas. Aniq yechimi nima qilish kerak? Demak, bevosita kimdir bilan shartnoma qilish kerak, trestmi yoki vazirlikmi yoki qaysi bir firma bilanmi va uning ichida qanday turdagi xizmatlar bo'lish kerak? Quvur qazish bo'yicha o'sha quvurlarni sotib olib, ularni o'rnatish, keyinchalik to ichimlik suvi kerakli darajaga yetgunicha, ya'ni ichib bo'ladigan xavfsiz darajaga yetish uchun o'sha laboratoriya analiz deysizmi? Nimalar qilinish kerak bo'lsa, o'shalarni shu yechimda ko'rsatib berishingiz kerak. Keyin aniq muddat. Albatta, loyihada o'sha siz muammoni qo'yganingizdan boshlab, ish boshlashingizdan toki uni o'sha suvni bevosita ichguningizga qadar uning muddati bo'lishi kerak. Mana Xurshid aka bilan biz grant o'sha shartnomasini qilishdan oldin bittagina masala bizda bo'ldi. Ular shelter qurish bo'yicha loyiha bermoqchi edilar. Ham o'z resurslari, ham tashqaridan jalb qilinadigan resurslar ham bor edi. Aniq muammo bor edi. Ayollarning o'sha bevosita, demak, oiladagi zo'ravonlikka qarshi bo'lgan harakatlari natijasida ularni tashqarida, ya'ni ko'chada qolib ketishlarini oldini olish uchun shelter qurmoqchi edilar. Bu shelterga mana faraz qilaylik, agar hozir nima deydi? Aniq sonni aytmayman. $50,000 bo'lsa mayli. $50,000dan 15 ulardan, 30 bizdan, yana 15 boshqa tashkilotdan bo'lgan bo'lsa, u lekin bino bo'lishi kerak edi. Binoni 4 oy ichida qurish, uni ishga nima qilish, undan keyin uni targ'ibot qilish kerak, odamlar tanib o'sha yerga kelish uchun va uni konsepsiyasi, ya'ni o'sha shelterda kim nima bilan shug'ullanadi, nechta odam ishlaydi, unga qaysi joylardan ayollarni qabul qiladi, istalgan viloyatdanmi yoki faqat atrofidagi o'sha 10 mahalladanmi, shunga o'xshash aniq savollarga javob bo'lishi kerakda loyihada. Lekin bizda atigi 4 oy muhlat bor edi. Shelter uchun bu juda ham kam. Shuning uchun bu loyiha o'tmagan edi. Xo'p, aniq muddat deganda mana shuni tushuntirmoqchi edim. Keyin aniq ish rejasi. Bu boyaga aytganimdek, nimalar qilinishi kerak va aniq natija. Qancha odam bu shelterdan foydalanishi mumkin va oqibatda nechta ayolga foydasi tegishi mumkin va bolalarga yoki nechta odamlar suv qancha odamlar suv bilan ta'minlandi yoki o'sha maktab quriladigan bo'lsa, agar maktabga nechta bola boradi va qancha oilaning masalasi shu maktab qurilishi orqali hal bo'ladi. Xo'sh. Keyingi. Bu bevosita loyihalarda ko'pincha umuman unutiladi. Shaffoflik, mas'uliyat va hisobdorlik. Shaffoflik deganda, siz qanday qilib o'sha ishlatilgan mablag'larni bizga tasdiqlab bera olasiz, ya'ni donorga. Demak, bunda ham cheklar bo'lishi kerak, shartnomalar bo'lishi kerak. Undan tashqari tender bo'lgan bo'lsa-gi, summasi kattaroq bo'lsa, o'sha tenderda albatta donor tashkilotidan kimdir qatnashishi kerak bo'ladi. Ba'zi donor tashkilotlar o'zlari o'tkazadi, o'zlari sotib olib, tayyor narsalarni sizlarga olib boradi. Lekin ba'zilari esa faqat pulni shotga o'tkazib, o'zingizlarni bo'yningizga mas'uliyat qilib yuklaydi.
Shuning uchun donorlarning o'sha talablardan va ularning qoidalaridan kelib chiqqan holda shaffoflikni ta'minlash bo'yicha sizni rejalaringiz ham loyihada aks ettirilgan bo'lishi kerak. Va oxir oqibat, misol uchun loyiha tugagandan keyin, aytaylik 5 yildan keyin uni monitoring qilishda, ya'ni borib baholaganda loyihani hamma o'sha berilgan atrof-muhitina bo'ladimi, yoki qurilgan maktab bo'ladimi, yoki o'sha suv quvuri bo'ladimi, ularni o'z joyida turib, o'sha yerda ishlayotganini ko'rsatib berishga siz qandaydir bir va'da berasiz loyihada. Mana misol keltiraman. Biz Yaponiya hukumati bergan grantdan ayollar biznes hozir tadbirkor ayollar uyushmasi bo'lardi, hozir ham bor. Bekoboddagi filialiga bir necha yil oldin shu nima deydi, qizlarni, ayollarni kasb hunarga o'rgatish uchun, medsestralik uchun ana kushetkalar, bunday massajniy kreslolar, keyin ovqat tayyorlash uchun, mana bu agar efirlarda bo'lsa, agar ana ibratli kelin kurslariga o'xshagan bo'lardi-ku, tort pishirishlariga, ovqat qilish uchun o'sha gaz plita deysizmi, mikser deysizmi, stol stullar, mana bu har xil shu oshxona jihozlari berilgandi. Undan tashqari tikuvchilikka ularni, chevarchilikka o'rgatish uchun ham tikuv mashinalari berilgandi, keyin manekenlar berilgandi. Ishqilib bir qator narsalar berilgandi-da o'sha markazga. Biz taxminan 6 yildan keyin monitoringga borganimizda qarasak, yopiq eshik. Tepasida qandaydir ayolning ismi va yakka tartibdagi tadbirkor deb yozilgan. Hayron qoldik. O'sha uyushmani bevosita rahbariyatiga telefon qilib, qani o'sha markaz kelsak, boshqacha bu eshiklari yopiq ekan desak, agar darrov yetib kelishdi. Ishonasizmi, yarim soat, bir soat ichida har xil joylardan o'sha nimalar, gaz plitasi deysiz, miksermi, nimalardir yetib keldi-da. Ya'ni shunday vaziyat bo'lgan ekan, o'sha tadbirkorlik uyushmasining o'zini xodimasi o'z nomiga nodavlat notijorat tashkiloti qilibmi, YTT qilibmi, o'sha paytda qandaydir qilib hujjatlarini nima rasmiylashtirib, berilgan hamma asbob-uskunalarni o'sha o'zining firmasiga o'tkazib qo'ygan ekan. Undan tashqari ishi uncha yaxshi bo'lmagandan keyin nimasidir uyga ketgan, nimandir qo'shnisiga sotgan, mana shunaqa bo'lganda, bu kabi vaziyatni ko'rgan donor qay ahvolda bo'lishi kerak? Bundan keyin nodavlat notijorat tashkiloti yoki o'sha uyushma ham nodavlat notijorat tashkiloti edi, tadbirkorlar, tadbirkor ayollar uyushmasi. Ularga bo'lgan ishonch juda ham pasayib ketadi. Shuning uchun davlat organlari orqali berishga harakat qiladigan bo'lishdi donorlar. Chunki davlat garant sifatida, ya'ni mana shu loyihani amalga oshirishda qandaydir garantiyalar beradi davlat. Bu esa donorga eng muhim bir mezon bo'lib qoldi. Chunki bizning odamlar o'zlarini shunday loyihalarda sal noto'g'ri tutganlari uchun ko'pincha shunday natijaga biz yetib keldik. Xo'sh, mas'uliyat deganda kim nimaga javob beradi? Misol uchun, siz pul bergandan, pul olgandan keyin qaysi loyihani qaysi qismini o'z bo'yningizga olasiz? O'sha boyaga aytganimdek, ba'zi tashkilotlar, donorlar zakupni, ya'ni sotib olib, o'sha uskunalarni o'zi sizga yetkazib beradi. Ba'zi donor tashkilotlar esa buni sizning bo'yningizdagi mas'uliyat deb kelishib oladi. Buni ham aniq bilish kerak. Ya'ni donor talabini, donorning o'sha mezonlarini o'qib chiqish kerak. Hisobdorlik bu albatta eng katta muammoimiz. Grant bergandan keyin ishim bitdi, eshagim suvdan o'tdi deydiganlar soni juda ham ko'p. Bilasizmi, donor tashkilotlarining xodimlari uchun eng katta muammo ham bu hisobot so'rash. Hisobotni so'rayverasiz, so'rayverasiz, lekin pulni olgan tomon hisobot berishga shoshilmaydi. Albatta, unga ba'zida sal bosim o'tkazishga harakat qilamiz. Agar hisobot bermasangiz, qaytarib olamiz deymiz, boshqa. Lekin albatta, hech kim katta mojaro bo'lishini istamaydi. Mana misol uchun yaponlarning madaniyati shunaqaki, ular o'sha uyushma bilan bo'lgan vaziyatda tashqi ishlar vazirligiga nota yozish kerak edi. Ular xabar berishdi, lekin buni skandal qilib katta shovshuvga aylantirishmadi. Negaki, bu ularning madaniyatiga xos narsa. Ular katta shovshuv qilib, mana bunaqa ikki davlat orasidagi aloqani buzishga harakat qilmaydi. Shuning uchun ular faqatgina nodavlat notijorat tashkilotlariga pul berishdi, 10 ta yana qo'shimcha mezon kiritadi xolos. Va iloji bo'lsa, davlat orqali ishlashga harakat qilishadi. Xo'p. Keyingi asosiy nimamiz, shartlarimizdan biri bu natijalar barqarorligi. Ya'ni loyiha tugagandan keyin, mana siz bo'ldi, hisobotni berdingiz, pulni hammasini o'zlashtirdingiz. Endi o'sha suv
yana qancha yil o'sha quvurdan chiqadi? Yoki misol uchun 4-5 yildan keyin bo'ldi, muzlab qoldi yoki ichi toshga to'lib qoldi yoki qurib qoldi bo'ladigan bo'lsa agar, albatta bunda donor manfaatlari juda ham nimasi bo'ladi? Yuqori bo'lmaydi ularning qiziqishi bu loyihada. Yoki agar siz o'sha treninglar, mana ko'p nodavlat notijorat tashkilotlari treninglarga pul so'raydi. Treninglar qanaqa? Bir marta ishlab chiqarilgan dastur bo'yicha siz odamlarni o'qitasiz. Shunday vaziyatlar bo'ladiki, ko'pincha bitta nodavlat notijorat tashkiloti bir nechta donorlarga yillar davomida mana shu bir marta ishlab chiqarilgan dasturni sotaveradi. Mana bu donorga borib beradi, mana shunday trening o'tkazaman deydi. Donor beradi pul. Keyin yana 2 yildan keyin boshqa donorga boradi, mana shunday dastur bo'yicha o'qitaman deydi. Ya'ni vaholanki bu bir marta uje ishlab chiqarilgan narsa. Uni yangilash kerak. Uni boshqacha balki ma'lumot bilan to'ldirish kerakdir. Bu narsalar, treninglar bugun o'qitdi, ertaga odamni boshdan chiqib ketdi yoki boshqa ishga o'tib ketdi. Natijalar barqarorligini treninglar orqali ta'minlash juda ham qiyin bo'ladi. Shuning uchun ham ba'zi donorlar faqat o'qitishga beriladigan grantlarni berishmaydi. Undan keyin, o'qitgandan keyin ish bilan ta'minlash ham ko'zda tutilsa, unda natija bo'ladi. Ya'ni aytaylik, 10 ta odam, 10 ta o'sha masa cheklangan invalidligi bor bo'lgan odamni ish bilan ta'minladim deb natija ko'rsatsangiz va 2 yildan keyin, 3 yildan keyin o'sha odamlar hali ham ishlayotgan bo'lsa, albatta bu nur ustiga olon nur bo'ladi. Keyingisi tajribaning keyingi qo'llanishi. Mana siz zo'r loyiha qildingiz-a, shunday loyiha bo'lsin-ki, uni nafaqat Farg'onada, balki Namanganda, Andijonda, Surxondaryoda, Qashqadaryoda ham tatbiq qilsa bo'ladigan loyiha bo'lsin. Uni siz qilasizmi yoki sizga o'xshagan boshqa bir tadbirkor bo'ladimi yoki nodavlat notijorat tashkiloti bo'ladimi, kim qilishidan qat'iy nazar, bu tajribaning keyingi qo'llanishi ham donorlar uchun juda muhim ahamiyatga ega. Misol uchun biz startup akseleratori qildikda Farg'ona vodiysida. 3 ta viloyatdan jalb qildik. Surxondaryo, Qashqadaryo bizga chiqishdi. Nega faqat Farg'ona vodiysida qilasiz? Nega Surxondaryoda, Qashqadaryoda qilmaysiz deb? Biz aytdikki, sizlardan ham kelsin loyihalar. Uni ham qo'llab-quvvatlaymiz. Ya'ni bir xil loyiha bo'lishi mumkin. Yoki o'sha ishlab chiqarilgan o'quv dasturini yoshlar agentligiga berdik. Ular endi o'sha dasturni istalgan boshqa viloyatda ham o'tkazishlari mumkin. O'z mablag'laridan foydalanib. Bizning vazifamiz trenerlarni jalb qilib, o'sha dasturni yaratishdimi? Demak, bir martalik o'sha o'quv qo'llanmalari yaratildimi? Uni istalgan joyda, hattoki onlayn chegara bilmaydigan hozir mana xizmat bor, bizda onlayn ham yuklab qo'yib saytga. Yana yuzlab, minglab yoshlarni o'qitsa bo'ladi. Mana bu tajribaning keyingi qo'llanishi va natijalar barqarorligi. Xo'p, manfaat ko'rganlarning soni. Bu siz loyihangizni amalga oshirganingizda qancha odamga foydasi tegdi? Bitta mahallagami, bitta shahargami, bitta rayongami yoki butun O'zbekistongami? Mana shuni ham albatta ko'rsatish kerak. Nechta odam bundan manfaat ko'rdi? Manfaat ko'rdi deganda bundan pul oldi emas. Aynan shundan foyda ko'rdi. Shu suvni ichdi yoki shu maktabga qancha bola endi qatnayapti? Yoki mana sizni, demak, o'quv markazingizga har oy qancha odam kelyapti? Bu hammasi o'sha manfaat ko'rganlarning soni hisoblanadi. Yetdik. Oldingi loyihalar natijasi va xatolarini o'rganish. Bu juda ham muhim narsa. Chunki sizdan oldin ham kimdir O'zbekistonda allaqachon bunga o'xshagan loyiha qilgan bo'lishi mumkin. Balki sizniki unikaldir, ya'ni birinchi marta. Lekin kimdir boshqa davlatda qilgan bo'lishi mumkin. Rossiya deysin, Tojikistonmi, Qozog'istonmi, boshqa davlatlarda bo'lganmi? Demak, shu loyihalarni tarixini o'rganib chiqish kerak. Negaki ular o'z xatolarini ham ba'zida ko'rsatib o'tishadi. Xatolar ustida ishlab, mana shu narsani sizning loyihangizda bo'lmasligini oldini olish, ya'ni ta'minlash bu juda ham muhim narsa. Sizni qiziqtirgan sohada qaysi donor tashkilotlar ayni paytda grant berishini ham bilish kerak. Chunki ba'zi donor tashkilotlarda muayyan muddat bo'ladi. Aytaylik, mana Yaponiyada moliyaviy yil 1 martdan to 30 aprel, 29 fevralgacha bo'ladi. Ya'ni kalendar yil bo'yicha emas, o'sha ularniki sal boshqacharoq. Amerikada ham sentyabrgacha, agar adashmasam, marhaba opa balki meni keyin to'g'rilab olarlar,
Lekin ba'zi tashkilotlarda esa kalendar bo'yicha, demak, 1-yanvardan 30-dekabrgacha, 31-dekabrgacha bo'ladi. Lekin shunday loyihalar bo'lishi mumkin. Mana bizda o'sha nodavlat notijorat tashkilotlarga infratuzilmani yaxshilash uchun bo'lgan loyihalar tanlovi faqatgina 2 oy davomida hujjatlar qabul qilingandi. Ya'ni bu qisqa muddat ichida hujjat tayyorlab, siz donorga taqdim qilishingiz kerak. Demak, o'sha tanlov e'lon qilinganini siz qayerdan bilishingiz mumkin? Yoki grantlar ustayti bor, misol uchun Telegram kanallar bor. Nodavlat notijorat tashkilotlarining Telegram kanaliga ham biz misol uchun ma'lumot qo'ygandik. Albatta, bu donor tashkilotining mas'uliyati. Qancha keng ko'lamda ular e'lon berishsa, shuncha o'z nimalarini yaxshi loyihalarni yig'ib olishga bo'lgan shanslarni yuqoriroq qilishadi. Lekin siz ham albatta o'sha tashkilot grant olmoqchimisiz, demak, qayerda shu e'lonlar ko'pincha chop etilishini bilsangiz, siz doimiy ravishda kuzatib borib, o'sha sizni qiziqtirgan aynan grant dasturiga, tanlovga topshirishingiz mumkin bo'ladi. Donor tashkiloti sahifasida, ko'pincha bu Telegramdan tashqari ularning sahifasi ham bo'ladi, onlayn o'sha veb sahifa. O'sha yerda ariza shakli va tanlovning, agar bu tanlov bo'lsa, shartlari, mezonlari ham ko'rsatilgan bo'ladi. Buni albatta tekshirib ko'rish kerak. Endi ba'zida bizda odamlar nimasi bo'ladi, erinadi. Shunday ochadi Telegramda. Agar sal ko'proq matn bo'lsa, u yog'iga o'qimaydi. Lekin boyga aytganimdek, agar sizdan harakat bo'lmasa, grant olish bu juda mushkul narsa. Shunday kelib, hech kim o'zidan o'zi tutqizib qo'ymaydi. Aksariyat holatlarda. Demak, o'sha arizani shaklini albatta yuklab olib, uni bir marta chernovik sifatida to'ldirib chiqingda, agar iloji bo'lsa, o'sha oldin grantlar bilan ishlaganlarga ko'rsatishingiz mumkin. Lekin iltimos, bizda O'zbekistonda shunday bir tajriba bor. Green karta deysizmi yoki mana shunga o'xshagan grant arizalarini pulga to'ldirish. Bu doim menimcha yengillashtirishga harakat qilishadi. Biz misol uchun 3 tilda qilardik, 3 tilda emas, o'zbek tilini ham kirilcha, ham lotinchasida qilardik, ham rus tilida qilardik. Chunki bizda endi mana Farg'onada misol uchun haligacha rus tilida gaplashadigan, suhbatlashadigan odamlar soni baribir yuqori. Shuning uchun ular uchun istalgan odam bemalol to'ldirishi mumkin bo'lgan hujjat tayyorlashga harakat qilardik. Uncha qiyin bo'lmaydi. Bittagina faqat sizdan harakat kerak va agar yordam kerak bo'lsa, bevosita o'sha sahifada savollar uchun telefon yoki email raqami nimasi bo'ladi, adresi. O'sha yerga maslahat uchun murojaat qilsa bo'ladi. Hech kimdan qo'rqmasdan, o'zingizning qo'lingizdan keladi va undan tashqari hech kimga atkat berish yoki mana bunday narsalar ham bo'lmaydi. Va buni ishoningki, mana necha yil ishlagan bo'lsam grantlar bilan bir marta ham menga avvalambor pul berishmagan. Xudoga shukr, pul bermoqchi bo'lgan taqdirda ham qanaqadir bir nima deydi, namukla qilganda biz doim tushuntirganmiz. Bu avvalambor o'sha tashkilotni o'zini grant olmoqchi bo'lgan tashkilotni byudjetidan ketadigan pul. Nima qilasizlar bekorligini har kimga tutqizib? Undan ko'rasi o'zingiz qilsangiz agar to'la-to'kis o'sha grant sizlarda qoladi. Birovlarga berib o'tirmaysizlar, hech kimga keyin yana 10 yil rahmat demaysiz boshingizga deb. Shuning uchun menimcha o'zingiz qilganingiz ma'qul buni hammasini. Muvaffaqiyatli loyihalar hujjatlarini ko'rib chiqing yoki ular haqida o'qing. Bu boyagi aytganimdek, bu xalqaro tajriba bo'lishi mumkin. Lekin iltimos, inobatga olinglar, aynan bizni sharoitdagi boshqa agar davlat bo'lsa, agar bizni sharoitdagi davlat bo'lsa yaxshiroq. Qozog'iston deysizmi, Tojikistonmi, Qirg'izistonmi? Masalan, Qirg'izistonda nodavlat notijorat tashkilotlari tarixi juda ham zo'r. Ularda ular soni ko'p bo'lgan. Ularni rivojlanish tarixi ham katta. Bizdan ko'ra ulardan ko'p narsani o'rganib olsa bo'ladi. Qozog'istonda esa ko'pincha biznes loyihalari yaxshi. Endi loyiha ustida ishlashda jamoaning muhimligi. Kim bilan uni amalga oshirasiz? Temaga tushganni joni bir degan maqoldan kelib chiqqan holda shu rasmni qo'ygandim. Eng asosiysi o'sha odamlar sizga ishonadimi? Sizcha ularga ishonasizmi? Ular misol uchun grant olganingizdan keyin sizni tashab qochib ketmaydimi? Oxirigacha natija uchun ishlashga loyiqmi o'sha odamlar? Loyiqmi? Ya'ni nimasi bormi? Ishonasizmi ularga? Bu juda ham muhim. Bitta o'zingiz albatta hech nimaga erisha olmaysiz. Na suvni o'zingiz ta'minlab bera olasiz, na maktab qurib bera olasiz. Shuning uchun jamoa bu juda ham muhim narsa.
aynı o'sha nima desa bo'ladi, yulduzi bir-biriga mos keladigan odamlarni topib ishlasangiz, sizga bundan ko'ra ko'proq nima nima desa bo'ladi, buni motivatsiya bo'lmaydi. Bu juda ham muhim narsa, bir-biringlarga dalda bo'lishinglar. Buni sizlar o'zingizlar ham bilasizlar, lekin ba'zida loyiha yozganda jamoani umuman unutib qo'yishadi. Go'yoki o'zlari hamma narsani qiladigandek. Odatda donor tashkilotlari qaraydi. Agar siz jamoa to'g'risida yozgan bo'lsangiz, demak siz bir necha qadam oldinga qarayapsiz. Shu grantni olganingizda undan keyin nimalar bo'lishini uzi boshingizda demak siz pishityapsiz. Bu sizni niyatlaringizni naqadar jiddiy ekanligini ham ko'rsatadi. Shuni inobatga oling. Demak, ko'pincha grant olishda o'sha kutish kerak, mehnat qilish kerak, yoki bu juda ham nimasi bo'ladi, oson ish emas deb odamlar tashlab qo'yishadi. Ha, rostdan ba'zida bu loyihalarni ko'rib chiqish bir oydan 6 oygacha bo'lishi mumkin. Nega? Agarki bu loyihalar ichida bir murakkab jarayon bo'lsa. Maktab qurilishi boyaga aytgandek bu bir oy ichida bo'lmaydi bu narsa. Bu bir necha oyga cho'zilishi mumkin, to'g'rimi? Demak, uni smetasini ko'rib chiqish kerak loyihani. Unga rostdan ham shuncha bola keladimi? Ertaga maktabni qurib qo'yib, mana bizda agar esingizda bo'lsa, agar Toshkentda Bunyodkor stadionni qurishdi. O'sha stadionni qurganda qanchadan qancha mablag' ketdi. Investitsion loyiha bo'ldi. Unga katta sarmoyalar qilindi. Lekin natijada u o'zini oqlamayapti, u stadion. Nega? Chunki bizda buncha matchlar o'tkazilmaydi. Buncha odamlar biletni sotib olib borishga tayyor emas. Aytaylik, puli qimmat bo'lsa agar. Shuning uchun agarki siz loyihani qilayotganingizda shularni inobatga olmasangiz, keyinchalik bu loyiha o'zini o'zi qoplaydimi xarajatlarini? Bu loyiha kreditlar yoki o'sha sarmoyalarni qaytarishga yetarli darajada sizga mablag' ta'minlab bera oladimi, yo'qmi? Bularni hammasini oldindan o'ylab chiqish kerak. Agar suv bo'ladigan bo'lsa, agar bunda siz o'sha geologik razvedka deymiz, ya'ni suvni necha metrda chiqishini bilishingiz kerak. A donor tashkilot esa o'sha so'zlaringizni tasdiqlovchi hujjatlarni ko'rib chiqish kerak. Ularni kim yozgan? Ularga ishonsa bo'ladimi? Ertangdan u misol uchun injeneringiz, yollagan injeneringiz oddiy bir fermer bo'lib chiqmaydimikin? Yoki mutaxassis sifatida yaxshi garantiyalar beradimi shu chuqurlikda suv chiqishini, ichimlik suvi borligiga? Mana shu kabi hujjatlarni o'rganish odatda vaqt oladi. Chunki iltimos, bitta narsani inobatga oling. Sizni hujjatlaringizni ko'rib chiqayotgan odam bu soha mutaxassisi bo'lmasligi mumkin. Misol uchun, agar siz kasalxonaga asbob-uskunalar so'rayotgan bo'lsangiz, o'sha asbob-uskunalarni siz ko'rsatgan modellari rostdan hozirgi paytda dolzarbmi yoki ular eskirib qoldimi? Balki siz eski modelni olmoqchisiz-u, lekin narxini yuqori ko'rsatgandir siz. Shunga o'xshash ba'zi masalalar bo'ladi. Biz bu bilan duch kelganimizda juda ham achinarli holat bo'ladi. Chunki odamlar narxini yuqori ko'rsatishga harakat qiladi. Yoki bugungi kunda dolzarb bo'lmagan, uni o'rniga allaqachon boshqacha uskuna chiqqan bo'lishi mumkin. Ham arzonroq, ham qulayroq bo'lishi mumkin. Bularni hammasini o'rganib chiqishga ozgina vaqt kerak bo'ladi. Shuning uchun buni inobatga olib, loyihani ko'rib chiqish muddati bir oydan 6 oygacha bo'lishi mumkin. Bu to'g'risida odatda o'sha sahifani o'zida yoziladi. Так, arizalarni ko'rib chiqish bu birinchi agar etap bo'lsa, qog'ozlarni, hujjatlarni ko'rishdan tashqari ko'pincha yana joyiga borib, joyini ham baholashadi. Aytaylik, o'sha suv nimasi quvuri qaziladigan joyini borib, rostdan ham atrofda odamlar yashaydimi, nechta mahalla bor atrofda? Buni hammasini o'sha birinchi etapda qilinadi, qaror qabul qilishdan oldin. Ikkinchisi, loyihani tasdiqlash va grant shartnomasini imzolash. Ba'zida endi shunday bo'ladi, bizda odamlar hali grant sohasida uncha ko'p bilimga ega bo'lmaganlarda arizani topshirganda, bo'ldi, men endi grant olaman deb hammaga ovoza qilishadi, ziyofat berishadi, xursand yurishadi va kutishadi, qachon olib kelib berishadi. Lekin qachonki sizga donor tashkilotidan qo'ng'iroq qilib yoki xat orqali bo'ldi, sizni loyihangiz tasdiqlandi, keling endi grant shartnomasini imzolaymiz demaguncha va shu shartnomani imzolamaguningizcha sizga grant berilishi bu gumon.
Şüpheli. Şunun için iltimos, ziyafet berishdan oldin, hammaga ovoza qilishdan oldin, mana shu shartnomani imzolashingizni kuting. Unda barcha o'sha ikki tomon nimalari ko'rsatilgan bo'ladi. Amalga oshirish jarayonini kuzatish, monitoring deyiladi va baholash. Bu eng yakuniy bosqichi. Siz pul olganingizdan keyin u pul bilan qanday o'sha loyihani boshlaganingiz, nimalar qilganingiz, rejada ko'rsatilgan, sizga berilgan o'sha rejangiz bo'yicha hamma ishlar ketyaptimi? U yerda kalendar reja ham bo'ladi. Masalan, 1-oy siz tender o'tkazdingiz, kerakli o'sha odamlar bilan shartnomalar qildingizda va nima deydi, kerakli uskunalarni sotib oldingiz. 2-oy aytaylik suvni laboratoriya analizini qildingiz. Agar maktab to'g'risidagi loyiha bo'lsa, agar o'sha maktabni demak necha oydan keyin qurib tugatdingiz va bolalarni u yerga qabuli qachon boshlandi va nechta bola oxir oqibat o'sha maktabga qabul qilindi va o'sha yerda o'qiyapti. Yoki aytaylik, agar bu biznes loyiha bo'lsa, agar sizni biznes yuritishingizni biz oyma-oy kuzatib boramiz. Hisobotlar orqali, undan tashqari o'sha aytilmaganda borib ko'rishlar bo'lishi mumkin. Yoki atrofdagi o'sha aholi, balki siz jalb qilgan o'sha treninglar bo'ladi, o'sha yerda sizda ko'zda tutilgan qaysi guruh bilan ishlayotgan bo'lsangiz, o'shalar bilan intervyu o'tkazish mumkin. Ya'ni savol-javob. Yoqyaptimi? Rostdan ham shu dastur bo'yicha o'qityaptimi? Siz bundan o'sha dasturdan mamnunmisiz degan savollar berib, monitoring, ya'ni baholash jarayoni amalga oshiriladi. Xo'sh, keyingisi byudjetni ko'rinishi. Ko'pincha aksariyat o'sha grant topshirayotganlar uchun bu juda ham qiyin hisoblanadi. Ular byudjetni qanday qilish kerak ekan deb bizga murojaat qilinadi. Donorda o'sha ariza shaklida o'zi ko'rsatilgan bo'lishi mumkin yoki ko'rsatilmagan ham bo'lishi mumkin. O'zingizga havola degan maqsadda ular qo'yib qo'ygan bo'lishi mumkin. Men sizlarga mana bir misol keltiraman. Mana bu jadvalda birinchi natija, kutilgan natijalar va harakatlar. Siz natija, misol uchun, yoshlar va ularning fuqarolik ishtiroki va ijtimoiy iqtisodiy inklyuzivligini rivojlantiruvchi qobiliyat va bilimlar bilan ta'minlangan. Bu mana o'sha treninglar yoki o'qitish dasturi bo'yicha byudjet. Bunda nimalar qilingan? Harakat 1, harakat 2, harakat 3. Ya'ni mana shu maqsad uchun, mana shu natijaga erishish uchun nima harakatlar qilinadi? Yetakchilik, muloqot va targ'ibot ko'nikmalarini mustahkamlash uchun treninglar, ta'lim dasturlari va yozgi lagerlar tashkil etish. Bu birinchi harakat desak, ichki resurslar, aytaylik $4,000, birinchi donor, ba'zida donorlar soni bir nechta bo'lishi mumkin, ba'zida bitta donor bo'lishi mumkin. Shuning uchun buni endi variant sifatida sizlarga ko'rsatyapman. Qaysidir donor siyosati bo'yicha ular yozgi lager, treninglarga pul berishi mumkin. Qaysidirlari balki berishmas. Shuning uchun ular mana pul bermayapti. Va jami degan joy. Keyin har bitta harakatingizni mana shunday baholab chiqasiz. Taxminiy bo'lsa ham, bu summalarni, bu sonlarni asoslab berishga tayyor turing. Chunki donor sizdan so'rashi mumkin. Mana bu 10,000 ichiga nimalar kirgan? Siz shunda ko'rsatishingiz kerak. Unda mana yozgi lager bilan gaplashib keldim. Agar men 50 kishini joylashtirsam, 3 mahal ovqati bilan mana shuncha pul bo'lar ekan 3 kunga. Yoki agar bu trening markazi bo'ladigan bo'lsa, ularni o'sha xonani arendaga olish, o'shanga proyektor berish, kompyuter berish arenda narxi mana shuncha ekan deb tasdiqlab beruvchi o'sha hujjatlaringiz va bu sonlarning qayerdan kelib chiqqanini bevosita donorga tushuntirib bera olishingiz kerak bo'ladi. Mana bu yerda misol uchun ba'zi donorlar jihozlashni xush ko'rmaydi. Ba'zilar esa aksincha, faqatgina o'sha hard komponent deydi, ya'ni bu bevosita qo'l bilan ushlab bo'ladigan qattiq narsalar. Treningni siz qo'l bilan ushlay olmaysiz, lekin proyektor, doska, stol stullarni o'sha qo'l bilan ushlab olishingiz mumkin. Demak, bu yerda ikki xil buni agar siz ingliz tilida tarjima qilib ko'radigan bo'lsangiz, agar hard komponent, soft komponent deydi. Soft degani yumshoq degani, hard degani qattiq degani. Biz qo'limiz bilan ushlay olmaydigan ko'maklarimiz yoki qilayotgan harakatlarimiz soft komponent hisoblanadi. Hard komponent aynan o'sha jihozlar hisoblanadi. Bu yerda shuni inobatga olib, qaysi donor nima berishidan kelib chiqib, byudjet tayyorlaysiz. Va jami deganda oxirida keyin summasini ham hisoblab yozib berasiz. Har bitta donordan necha pul shu loyihaga so'ralyapti va o'z pullaringiz, o'z resurslaringiz
necha pulda iborat bo'ladi shu byudjetga kirgan o'sha nima desa bo'ladi o'zingizni ulushingiz. Va oxirgi slaydimiz xudo xohlasa nasib bo'lsa bu loyiha jamoasiga yana bir marta qaytaman. Albatta loyiha jamoasi deganda faqatgina odamlar ro'yxati emas. Biz uchun muhim bo'lgan narsasi vazifasi. Mana bu odam siz ko'rsatayotgan falonchi tutanchi loyiha doirasida nima bilan shug'ullanadi va qanday mas'uliyatga ega bo'ladi? Uning javobgarligi nimadan iborat bo'ladi? O'sha odamdan biz qay natijani so'rashimiz mumkin? Yoki agar loyiha qaysidir ma'noda nima desa bo'ladi? Muammolari chiqib qolsa agar kimdan so'rash kerak uni? Kim bunda javobgar bo'ladi? Bu juda ham muhim narsa. Loyihada har bir ko'rsatgan odamingizning o'zining vazifasi bo'lishi kerak. Xuddi mexanizm singari. Har kimning o'zini roli bo'lishi kerak. Buni agar siz aniq ko'rsatsangiz agar donorlar buni juda ham yaxshi baholaydi. Xo'sh, endi mana rahmat sizlarga katta. Savollaringizni kutib qolaman. Nodira katta rahmat. Juda ham ajoyib taqdimot bo'ldi. Menimcha bir necha savollar chatlarda ko'rinib turibdi. Ochamiz hozir. Shulardan boshlasak bo'ladi. Masalan, birinchi savolimiz shu Yaponiya elchixona tomonidan NNTning ofisini ta'mirlashga ham grant beriladimi, deyapti. Ta'mirlash bo'yicha Yaponiya hukumati beradigan grantlarda ozgina o'sha tarixiga keladigan bo'lsak, oldin shunday bo'lgan, endi bu 2007-2006-yili. Maktablarda, o'zingizlar bilasizlar, qishloq joylarda, maktablarda hojatxona masalasi juda ham katta muammo edi. Ba'zida dalaning boshqa yoniga o'tishga to'g'ri kelardi. Va shuni inobatga olib, shu bir qator loyihalarda tualetlar qurilishi, hojatxonalar qurilishini Yaponiya hukumati nima qilganda, moliyalashtirganda natijani aytaman. Biz borganda bitta maktabda o'sha hojatxona maktabdan ko'ra ko'rinishi chiroyliroq edi. Nima bo'ldi? Direktor uni olib maktab direktori qulflab qo'yardi. Faqat komissiya kelganda ochardi. Mana shunday vaziyatlar bo'ldi. Undan tashqari yana shunday bo'ldiki, bizda o'sha paytda aynan shu bank orqali pul o'tkazishda bo'lgan muammolarni inobatga olib podratchiklarga shartnoma qilingandan keyin naqd pul berishardi. Bu esa juda ham katta qismdagi mablag'larni boshqa yo'nalishda o'zlashtirilishiga sabab bo'ldi. Ya'ni tualet qurildi, zo'r, chiroyli, lekin kanalizatsiyasi yo'q. Ya'ni turibdi tepasida bachoki bor, suv bor, lekin yonida supurgi turibdi. Ya'ni tepadan suv kelmaydi. Demak, odamlar supurgi bilan o'sha axlatni u yoqqa itaradi. A undan nima foyda? Bunday tualetni qurganda. Shunday salbiy tajribadan keyin qurilish loyihalari bizda o'sha Yaponiya elchixonasida kamaytirildi. Yana bitta narsa bo'lganda, qurilish qilish uchun smetalarni kimlar tayyorlaydi? Qaysi tashkilot tayyorlaydi? Smeta qilish juda ham qimmat xizmat hisoblanadi. Ya'ni o'sha byudjetdan 5%, 3%, ba'zida 10%gacha pul o'sha haq olinadi. Buni har kim ham ko'tara olmaydi. Agar smeta qilganda o'sha injeneringovay kompaniya deydi, ya'ni hisob-kitob qiladigan, arxitekturniy reshenie qiladigan tashkilotlarga murojaat qilinsa agar, u pul turadi. Lekin hali grant olishingizga sizga hech kim kafolat bermasa-yu, siz bu yerdan o'z hisobingizdan katta mablag'ga smeta qildirsangiz, u qanday bo'lar ekan? Ko'plar ham buni qilavermaydi. Demak, ular eng oson yo'lni qidirishadi. Oddigini taxminiy qilib, mana soy material bozorga chiqib, taxminan mana shuncha bu ketadi, mana uni narxi buncha bo'ladi deb o'zlari smeta qilishadi. Lekin bilasizlar, agar uyda remont qilgan bo'lsangizlar, bilasizlar, bizning rejamiz bilan natijadagi ketgan pulni agar solishtiradigan bo'lsangiz, 2-3 barobarga kattaroq pul ketib qoladi. Mana shunday loyihalar ham bo'ldi. O'sha smetaga tayanib pul berilganda, yarim yo'lda pul tugab qolgan. Shuning uchun Yaponiya elchixonasi hozirgi kunda qurilishlarga juda ham nima desa bo'ladi. Past istak bildiradi, qiziqish bildiradi. Lekin sizlardan nima ketdi? Arizaga qo'shib qo'ysa bo'ladi. Ikkita loyiha topshirsa bo'ladi. Uchta loyiha topshirsa bo'ladi. Unda sizlarning, misol uchun, o'sha shanslaringiz
yuqoriroq bo'lishi mumkin. Lekin eng asosiysi o'shani asoslab berish kerak va hujjatlarning saviyasi kerakli darajada yuqori bo'lishi kerak. Agar siz xarajatga tayyor bo'lsangiz, unda natijasi ham yaxshi bo'ladi. Undan tashqari yana o'sha Yaponiya elchixonasining mana marhaba opa yana bir anons sifatida aytib o'taman. Keyingi uchrashuvimiz bevosita kontaktlar, saytlar, ilovalar o'sha demak beriladigan ma'lumot bo'ladi. Yaponiya elchixonasining saytida iqtisodiy beg'araz yordam degan joyida mezonlar bor va nimalarga pul berilishi to'g'risida ma'lumot berilgan. Qaysi donorga, qaysi donor tashkilotiga agar siz murojaat qilmoqchi bo'lsangiz, o'sha donor tashkilotining saytiga kirib, albatta ko'rib chiqing, qaysi sohalarda ular grant berishadi. Shunda bugungi kunda qaysi loyihalar ularga qiziqarli bo'lishini bilib olasiz. Xo'p. Demak, Yevrosoyuz masjidda davom etadigan, davom etadigan savol turibdi o'sha yerda. Shu hozir Yaponiya jamg'armasi haqida gapirganimizda NNTlarga ham to'g'ridan-to'g'ri berishadimi ular yoki mana ko'pchilik aytayapti, murojaat qilganimizda ular faqat davlat tashkilotlari orqali berishadi deb. Shunaqa tajriba ham bo'lganmi? NNTdagi to'g'ridan-to'g'ri ajratilgan grantlar O'zbekistonda bo'lgan. Bo'lgan. Men sizga aytishim mumkin, o'sha agar katta uyushmalarni ham inobatga olsak, aytdim-ku, boyaga ayollar, tadbirkor ayollar uyushmasi yoki invalidlar uyushmasi, o'sha qaysidir viloyatdagi filiallariga berilgan. Lekin undan tashqari ham o'quv markazi ochgan ayol mana Toshkentdagi Manari tomonda NNT ayol dedi. Undan tashqari yana vodiyda qizlarni o'sha kasb hunarga o'rgatish markazi bor edi, chevarchilik markazi bor edi. Ular berilgandi. Bevosita nodavlat notijorat tashkilotlariga berilgan, lekin kichik summalar. Iltimos inobatga olinglar va pul sifatida emas, ko'pincha bu aynan asbob-uskuna, o'sha tikuv mashinalari, gaz plita yoki o'sha hunarmandchilik uchun kerakli bo'lgan narsalarni tayyor olib borib berishgan. Chunki pul o'tkazilmaydi nodavlat notijorat tashkilotlariga. Boyga aytganimdek, o'sha bank masalasi. Ya'ni pul o'tkazsa agar, uni to tekshirib, u martalab hammadan nima yig'ib olmaguncha u pul osilib turaverardi. Hozir endi bugungi kunga bilaman, katta summada, misol uchun Yaponiya hukumati elchixona orqali katta summani grantlarga ajratadi va ularni 40 ta loyihani ko'rib chiqquncha bitta davlat tashkiloti yoki ikkita davlat tashkiloti orqali katta summani ularga berib topshirish qulayroq, chunki odam resurslari ham bo'lish kerakda o'sha elchixonada. Misol uchun aytaman, tushuntirib o'taman. Mana har bitta nodavlat notijorat tashkilotiga aytaylik 50 ming dollargacha mablag' ajratish mumkin. Bu degani, agar siz 500 ming dollar oladigan bo'lsangiz, u kamida 10 ta loyihani ko'rib chiqishga sizda odamlar vaqt ketkazadi va uni tahlil qiladi, borib ko'radi, baholaydi, qaror qabul qilinadi. To'g'rimi? Demak, sizda bir butun atdel o'sha 10 ta loyihani baholash bilan ovora bo'ladi. Undan ko'rasiz, o'sha mahalla vazirligi deysizmi yoki nodavlat notijorat tashkilotlarining sohasiga qarab, yoshlar agentligimi yoki ayollar qo'mitasimanda, endi hozir ayollar qo'mitasi yo'q, yana o'rniga boshqa nimadir ochilyapti. Bevosita o'shalarni kuratori bo'lgan vazirlik orqali bersa, albatta bu elchixonaga oson bo'ladi. Men sizga bitta misol keltirishim mumkin. Biz yoshlar agentligi bilan ishlaganimizda yoshlarga bevosita ularni biznes rejalariga, ularning o'sha ijtimoiy loyihalariga pul ajratmoqchi edik. Byudjetimiz umumiy hisobda 100 ming edi. Biz o'sha aytganimdek, ishni ko'paytirmaslik uchun yoshlar kelajagimiz degan fondi bilan shartnoma qilmoqchi edik. Muzokarani boshladik. Buni qarangki, o'sha muzokara olib borayotgan paytimizda gazeta uzda bir nima chiqib qoldi maqola. O'sha fondda, o'sha jamg'armada xodim korrupsiya uchun qo'lga olingandi. Qanday qilib keyin bu fond bilan ishlaysiz? Albatta, biz o'sha shartnomani tuzish nimamizdan, rejamizdan qaytdik va o'zimiz har bitta o'sha qabul qilingan loyihani o'zimiz xodimlarimiz hammasi jalb qilinib, tekshirib, baholab 10 ta loyihani biz moliyalashtirdik. Bu yerda donorning o'zining resurslaridan ham kelib chiqiladi. Agarki xodimlari yetarli darajada bo'lsa, loyihalarning byudjeti katta bo'lmasa agar,
soni katta bo'lmasa agar ular bevosita o'zi ham berishi mumkin. Lekin summa katta bo'lsa va loyihalar soni ko'p bo'lsa agar davlat orqali bergani qulayroq bo'ladi. Rahmat Nodira. Nodira vaqtimiz unaqa kam qoldi. Savollar esa ko'p. Agar iloji bo'lsa shu Yaponiya grant olish mumkin bo'lgan saytlarini chatga yozib bersangiz, ko'pchilik so'rayapti shu haqida. Va yana bitta savol, menimcha mana Yaponiya haqida ko'p gaplashdik, lekin men bilaman, siz mana BMT orqali ham, UN organizatsiyalari orqali ham ko'p ishlaysiz, ko'p grantlar berasizlar. Shu haqida ham ikki og'iz aytib o'tib ketsangiz, masalan, hozir nodavlat, notijorat tashkilotlar, shu UN tashkilotlaridan to'g'ridan-to'g'ri grantlar olishi mumkinmi va qanchalik bu, например, muvaffaqiyatli bo'lyapti hozir? Shans bor bularga, mana biz guruhimizdagilarga grant olishga. Rahmat katta. Xo'p. Nodavlat notijorat tashkilotlari bilan ularning ko'lamiga qarab, misol uchun, va tarixiga qarab biz oxirgi bergan grantimiz bu yoshlar volontyorlar assotsiatsiyasi bo'ldi. Bu nodavlat notijorat tashkiloti hisoblanadi. Volontyorlikni O'zbekistonda rivojlantirish va shu jumladan yoshlarga treninglar o'tkazish volontyorlik bo'yicha. Undan tashqari viloyatlarda bir qator o'sha volontyorlarning uchrashuvlari va nima deydi, tajriba almashinuvini inobatga olib, qo'llanma yaratish, sayt yaratish, shunga o'xshash narsalarga ularga pul berdik. Bu bevosita yordamida shartnoma imzolandi. Undan tashqari hozir sizga aytaman, invalidlar uyushmasi bilan boshqa bir BMTning loyihasi imzolashdi va agar adashmasam 3 ta yana NMT o'sha uyushma qoshidagi markazlar bilan ham, lekin uyushma orqali ular ishlashdi. Yana Yaponiya hukumatini hozir endi eng oxirgi ma'lumotini sizga hozir balki aytib bera olmasman. Balki hatto shunday vaziyatlar bo'ladi, iltimos navbatga oling, buni aytishga majburman. Saytda ko'rsatilmagan, lekin negласный dedi-ku, ya'ni og'zaki aytiladigan nimalar bo'lishi mumkin. NMT-larga hozircha mana bu yo'nalishlarda, sohalarda mablag' berilmaydi degan qaror ham bo'lishi mumkin. Lekin bugungi kunda juda ham ko'p nodavlat tashkilotlari fuqarolik jamiyatini rivojlantirish maqsadlari uchun Amerika Qo'shma Shtatlarining USAID mana 15 ming dollargacha, agar hozir sizlarga hattoki agar nima bo'lsa, agar buni keyingi webinarimizga qo'ygandim maqsad qilib. Programma malih grantov posolstva США. Hozir sizlarga share screen qilamanda ko'rsataman. Dazir shu yerda ham buni ko'rsak bo'ladi. Agar qiziqadiganlar bo'lsa, agar. Так. Ko'rindimi? Ekranda. Ko'rindi. Da, ko'rindi. Mana qaranglar. Bu Yaponiya emas, AQShning O'zbekistondagi elchixonasining sayti. Bu yerda endi rus tilida va ingliz tilida. Shuning uchun mana o'zbek tilida ham bor ekan, mana o'zbek degan joyini ham bor. Bosamiz, hozir ko'ramiz. Ishlaydimi ekan? O'zbekchasi ishlamadi shekilli. Mayli. Mana bu yerda programma malo grant, kichik grantlar dasturi bor. Bu yerda mana madaniyat sohasida deb yozilgan, lekin madaniyat sohasidan tashqari ham ko'rib chiqsangiz agar o'sha PDF-ni skachat qilib olib ko'rib chiqsak bo'ladi. Mana bu yerda muhlati 15 maygacha ekan. Agar bersangiz va undan keyingisi ikkinchi yana bir nabor bo'lar ekan 15 iyulgacha. Bu yerda mana 15 ming dollargacha ular grant berish mumkin. Bu yerda mana qarang, maqsadlari yozilgan, qay turdagi nimalarga berilishi, sohalarga. Mana bu yerda prioritetniy направления. Oy, uzr. Mana o'zbek tiliga. Mana o'zbek tiliga o'tdi. Madaniyat sohasida yillik kichik grantlar dasturi. Bu bazada nomi shunaqa, lekin bu madaniyatga nimalar kirishini ko'rib chiqish mumkin. Mana qarang, akademik va professional ma'ruzalar, seminarlar, spikerlar uchun dasturlar, badiiy va madaniy seminarlar, qo'shimcha chiqishlar, ko'rgazmalar, professional hamda akademik almashinuv dasturlari, madaniy merosni muhofaza qilish va saqlash bo'yicha dasturlar. Mana bu yerda qarang, dasturning ustuvor yo'nalishlari ko'rsatilgan. Ya'ni nimalarni inobatga olish kerak. Agar sizda loyiha bo'lsa, shunga moslashtiribroq yozishga harakat qiling. Aynan ularning maqsadiga moslashtirishga harakat qilish kerak bo'ladi bir qismini, lekin o'zingizni g'oyangizdan chetlashmasdan.
Hop, dastur maqsadlari mana bu yerda nimani rivojlantirishga? Ifoda erkinligi, svoboda slovnings, ayollar uchun imkoniyatlarni kengaytirish. Mana juda ham ko'p narsani bunga bog'lab qo'ysangiz bo'ladi. Bag'ri kenglik, bu juda ham mavhum narsa, lekin bu yerda ko'p narsani qo'shsa bo'ladi. Xilma-xillik va inklyuzivlik. Bu yerda bevosita o'sha, demak, imkoniyatlar cheklangan odamlar uchun ham loyihalar kiritiladi. Yoshlarni jalb qilish va vakolatlarni kengaytirish. Bu istalgan loyihangizga agar ko'proq fokusni yoshlarga qaratsangiz, o'sha bu yerga to'g'ri kelish mumkin. O'zbekiston madaniy merosini asrab-avaylashning ahamiyati haqida xabardorlikni oshirish. Madaniy loyihalar orqali AQSh va O'zbekiston Respublikasi o'rtasidagi ikki tomonlama munosabatlarning 30 yillik tarixi bo'yicha ham xabardorlikni oshirish. Mana loyiha ishtirokchilari hamma masala nimalari ko'rsatilgan. Ko'ryapsizlarmi? Mana oddiygina elchixona saytiga kirsanglar, hamma ma'lumot bor. Undan tashqari agar savollar bo'lsa, mana batafsil ma'lumot uchun mana bu yerni bosib, yana qo'shimcha ma'lumot olish mumkin. Undan tashqari elchixonaning o'ziga ham telefon qilib, mana shu dasturga topshirmoqchi edim, kim bilan maslahatlashsam bo'ladi deb so'rab, telefon orqali ham murojaat qilsa bo'ladi. Xuddi shunday Yaponiya elchixonasining ham veb sahifasi bor. U yerda ham grantlar sohasida agar sahifasiga kirsangiz, ham ariza shaklini yuklab olsa bo'ladi. Ham bevosita o'sha mezonlarni, tanlov mezonlarini, sohalarni ko'rib chiqsangiz bo'ladi. Так, yana savol bormi? Labay. Vasila Nodirova Sirdaryodan. Gapiruvdi. Hozir videoga qarayapman. Vasila Norbekova Sirdaryodan xuddi gapirayotganday tuyulyaptilar, lekin menimcha biz bilan gaplashmayaptilar-da, kim bilan bo'ldi. Xo'p. Nodirim, men o'rtada uzilib qoldim, eshitolmay qoldim. Shu UN to'g'risida ham berdingiz-a ma'lumot? MBC-ni eshitdim. Ha, aytdim. BMT'de hozir juda ham innovatsion loyihalar, ya'ni innovatsiyalar bo'yicha, yangilik kiritish bo'yicha qanday, demak, keyin ayollarni qo'llab-quvvatlash bo'yicha loyihalar bor. O'sha yerda mana misol uchun bizda Dilfuza Abulhasan project manager edilar. Hozir endi agar adashmasam yangi loyiha hozir yana ochilyapti. Ularda kichik grantlar dasturi bo'ladi. Katta mablag' emas. Ba'zilari 5000 dollar bo'lishi mumkin, ba'zilari 10000 dollar. Lekin u ham har na, to'g'rimi? Agar shunday qilib sal ko'nikmalarni oshirib borsangiz agar, u kattaroq summadagi grantlarni ham keyinchalik olsa bo'ladi. Lekin BMTda katta summalar berilmaydi. Odatda shu 5-10 ming dollarlik grantlar bo'ladi. Elchixonada sal kattaroq bo'ladi. Mana Amerika elchixonasida 15 ming, 20 ming bo'lishi mumkin. Yaponiya elchixonasida ham taxminan shunaqa. Keyin yana Shvetsariya elchixonasi yaxshi grantlar beradi. Ular bevosita NNT-larga ham berishadi. Bevosita ham berishadi. Elchixonalarni har bir elchixona Yevropa ittifoqining ham grantlar dasturi bor edi. Lekin u qachon ochilishini va qachon yopilishini ham tekshirib ko'rish kerak. Britaniya elchixonasi faqat donor tashkilotlari bilan ishlaydi. Ya'ni ular pul beradi, lekin BMT'ga pul berish mumkin. Yoki bironta UNESCO'ga pul berish mumkin. Ular bevosita o'zbekistonlik tashkilotlarga deyarli berishmaydi. Faqat o'rtada turadigan o'sha vositachilik tashkilotiga berishadi. Vositachilik tashkiloti uni to'la-to'kis o'sha loyihani kontrol qilib olib boradi. Ular esa o'z navbatda o'zbekistonlik o'sha NNT bilan ishlash mumkin. Rahmat, kattakon Nodira, menimcha juda ham mazmunli o'tdi uchrashuvimiz. Savollar ko'p bo'lsa, marhamat telegramlarga ham yozsanglar bo'ladi, bu haqida muhokamalar qilishga, sizlarga ma'lumot topib, shular haqida telegram kanalimizda berib borishga harakat qilamiz. Rahmat qimmatli vaqtingiz uchun. Nodira, sizga ham chuqur minnatdorchilik bildiramiz. Qatnashuvchilarimizga kirib, o'zini vaqtini ayamasdan eshitib shu narsani, shu qanaqadir bir loyiha qiling, shu kimgadir nimadir qilib yordam beray deb maqsad qilib kelgan insonlarni men juda ham hurmat qilaman. Shuning uchun juda ham chuqur minnatdorchilik bildiraman shunaqa insonlarga. Ishlaringizga omad hammaga. Nodira, sizga ham kuningiz xayrli o'tsin, qolganlarga xayrli tun. Hozir bitta marhabo opa, bittagina yopilishdan oldin mana bu yerda o'sha elchixonalarning saytlari to'g'risida so'rashdi. Iltimos, hozir hammasini chatga yubormayman, yozishga. Google'ga kirganingizda Yaponiya elchixona, O'zbekistondagi Yaponiya elchixonasi deb yozsangiz,
Shunday o'sha saytini ham beradi va kontakt ma'lumotlarini, telefon raqamlarini ham beradi. Saytiga ham kirsangiz bo'ladi. Istalgan elchixonani ma'lumoti Google'dan topsangiz bo'ladi. Shveytsariya, Yevropa ittifoqi, Yaponiya elchixonasi, Britaniya elchixonasi. Iltimos Google'da shunday so'rab o'qinglar chiqadi, xo'p? Rahmat. Hammaga omad tilayman. Ish qilib hammasi yaxshi bo'lsin. Qo'linglardan zo'r-zo'r loyihalar pishib chiqsin. Rahmat. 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 Rahmat.